Bir umur sağlam bo'laydi sengiz, sağlam paytingizda qayg'uring azizler. Shunday ekan, o'zingizni ehtiyot qiling, yaqinlar uchun, o'zingiz uchun, chunki siz u bizni hali oldinda büyük işler kutyapti. Buning uchun sağ aman bo'lishimiz kerak. Mening yurtim telekanalida esa aman aman dasturi davom etadi. Takvimda 11-mart. Haftaning faizli jumasi. İşke ve okuşke atlanatkarlarga yolingiz, safaringiz bexatar bo'lsin deymiz. Ay borib omon qayting. Ha, darvoqa, nima deydi, avtoulov boshqaruvchilar diqqatiga, yuzda yurmang, yuzga kiring. Shunaqa. Buni allaqachon yaxshi yodlab olganmiz, bilamiz, eslatishasiz. Bal to'plashga shoshib qolmang deyman-da. To'g'ri. Endi san'atxon navbatdagi mehmonimizni ham davramizga taklif qilsak, ular bilan birga quvonch, ular bilan birga tabassum kirsa ajab emas. Kelishdik. Serqirra ijodkor Barno Teshaboy va siz ularni Alfiya Kampir obrazi orqali juda ham yaxshi taniysiz. Demak, bizning qadrdonimizni keling birgalikda qarshi olamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ko'rdik. Kelibsiz. Shu vaqt bo'linglar. Musiqaga monad bunda yurib kelasmi-da o'ylovdim. Ha. Alfiya opaning yurishlari. Ayo, bugun Alfiya opaning yurishida emas, boshqacha yurishlar bor. Sog' bo'ling. Uydagilar yaxshimi? Rahmat, xudoga shukr, xudoga shukr. Mana bahorlarni qarshi olib, qarang opangizning yurishini. Atlas adraslar. İlk kunlari, ilk haftalari hammamizga muborak bo'lsin. Kurtaklar kulgusini sochadi bahor. Ko'ngillar ko'zini ochadi bahor. Qishning belbog'ini yechadi bahor. Bahorga yetganlar omon bo'lsinlar. Yashang. Mazmunli suhbat uchun katta rahmat opa. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Salomat bo'ling. Yashang. Alfiya degan guruh tuzibsiz-a? Ha, Alfiya degan guruh tuzdik. Alfiya degan guruh ijodda, shijoatda, harakatda yangilikler yaratayapmiz, mana shogirdlarimiz bilan. Xo'p, Alfiya kampirdan tashqari yana qanaqangi bir kampirlarni yoritayapsiz? Surxon kampiri bor. Yo, Surxon kampiri. Bozor bilmoma bor, Alfiya bor, keyin anavi chinni gul yanga bu. Avozcha san shunday gapirayekon. Buxorolik. Aha, endi Buxorolik ham deb bo'lmaydi. Men o'zi Kattaqo'rg'onga tug'ilganman. Ha, keyin Buxoroga bizga ko'chib ketdi. Keyin mana Namanganga turmushga berdilar. Ana shundan shivalar bunday aralashib ketgan. Shunaqa shiva. Endi bitta Buxoroni shivasi deb bo'lmaydi. Ana shunday. Avozchasi ham shunday. Jonim asir deb qo'shiqqa qaytadilar. Iman qo'shiqqa shinavandasi. Qani bir eshitaylik. Jonim asir. Zulfingdagi ilmoqlaring. Mani qayerga borsam shevang bo'l dedilar. Ha, nima bo'pti shevang bo'lsa to'g'ri. Men chiroyli-da, yaxshi turibdi sizga. Yo, bizda shevada gapirish mumkin emas. Bu obraz, bu Chinnigul Qiyomova obrazi. Qiyomani qayerdan topdingiz? Ha, Qiyom, Qiyomiga yetganda mana bu obrazimiz Nozigoy Qo'rg'oshinova deyiladi. Nozigoy ovoz qaray. Ha, Nozigoy ismim jismimga mos. Nozigoy ham deyishadi, nimjonoy ham deyishadi ba'zi bir paytlarda. Nozigoy, nozik. Ana shunaqangi obrazda yaratayapmiz. Yaxshi. Shu dublyajga ham borsiz bo'ladi. Ha, dublyajga borsam bo'ladi o'zim, sal dangasaroqmanda. Ana dala ishlari qolib ketadi-da borsam. Dalada nima ishlar bor? Ekin tekinlar. Ha, dalada nima qilardim? Fermer. 100 gektar yerim bor. Vaqt kelsa ketmon ham chopaman. Traktor ham haydaymiz. Kartishka bormi, savzi bormi? O'tgan yili o'sma ham ekdim. Şu o'tgan yili sal qurtlar yeb ketdi-da kartishkalarni, shuni chatoq bo'ldi. Bu yil ko'proq ekan. Bu 2000 ta. 2000 ta qurtni o'zim o'ldirib chiqdim daladan. Ana shuna. Bu yil ko'proq ekan deyman, qurtlar bo'ku bo'lsin bu yil. Ha, o'tgan yili savzi zo'r bo'ldi, savzi. Ha, ikkita mashina olib oldim savzining orqasidan. Ha, mali bo'lsin. Voy dot. Shunaqa kelining bo'lsa bormi? Ash, shunaqa ayollar boru hayotda. Ana o'shalardan oldim. Ana undan keyingisi shu toshkentli qudratilla doda degani borki, men o'shalarni ham qivonman. Shoqol mo'ylovlarni yashatganman, kiyimlari bor. Xudo xolasi ana shogirdlar bilan
şu dodalaniyam oynab çıkış niyeti uje var. Yani uşanağa yangiliklar. Ey qoyil, aynan o'sha nima deydi, ijod qaynayapti. Bir vaqtni o'zi ko'ryapsizmi? 4 ta 5 ta rolga o'sha ovozlar. Endi qo'shish kerak, obrazlarni ko'paytirish kerak. Endi o'sha sahnada Alfiya Kampirni jonlantirar ekansiz, ijro etar ekansiz obrazni. Juda ham bir g'ojanak tushib olib, hali yurishlaringiz ham bir noodatiydi. Mana shu holatda yurish sizga qiyinchilik tug'dirmaydimi? Hiç ham qiynalmayman. Muxlislarning eng ko'p beradigan savoli shu. Oyog'i og'rimaydimi, beli og'rimaydi? Hiç ham sezmayman. U qanaqa yurishi? Ko'rsatib beraymi, Parashik? Nahotki bilmaysan, Alfiya Mustafayevna. Qaribdi ko'rsatib bering. Shu turishda ko'rsatib bering. Ha. Ey, qanaqa bo'larkini? Zo'r bo'ladi. Ha, ha. Ruxsatmi? Agar bozorgil mama bo'lsa, ana nimalik? Bitip durgan bo'laydi. Ey, chora, aptan qursin. Men senga tonaga jim ber dedim. Hali jatsam uxlab. Ey, kunam mana chashka bo'lib ketdi. Turag'ay. Alfiya Kampir bo'lsa, ajoyib bo'lsa. Ina shunday. Ko'pchilik aytadi, siz dedi mana. Sizlarga ko'pincha grim kostyumlar bilan kirib kelaman, ha? Ha, grim yorniga bor. Ko'pchilik aytadi, belingizga narsa qo'yib olasiz siz, yolg'on. Oyoqlaringizga nimalar? Hech ham, mana. Mana barno tesha boy bu. Mana. Alfiya Kampir ina shunday iradi kabloqlari bo'lsa, yelkam chiqdimi sana? Sonichka. Qayting, ortaga qayting. Orqaga ina shunday qayta. Ina krasavitsa bo'lib turadi. Mana. Ana shunday siz yelka chiqdi. Oyoqlar ana. Ana Alfiya. Var bir Alfiya topilmaydi da, Alfiya topilmaydi. Mana plastika. Mana, qoyil. Ana plastika. Oy, sonichka. Mening ne berag'i buytib xafa qilib yoqmayapsanmi sen? Yo, yo. Bog'dagul yaxshi. Bog'dagul. Boshingda jang'oq chaqamanlik. Ashunday mehr oqibatli bo'lingizlar. Bahor binafsha guliday bo'lib qolibsiz, san'atkor. Shunday kuftalaringiz yarashgan, endi tuflichalaringiz amunnay shunday chiroyli. Voy. Lola qizg'aldoq misolisiz. Lola qizg'aldoq? Yo, Lola. Lola. Qulog'im. Sani shiva chaya Lola deydilar. Ha, shunday. Endi Alfiya guruhi haqida gaplashsak, albatta. Mana shogirdlarim qonqayib turishibdi. Bizlar ham chaqirsa zo'r bo'layapti deb. Hozir shoshma, shaytonlama. Juda ham ko'p yoshlar telefon qilishadi mana Instagram orqali, Telegram orqali. O'zimni telefonlarimga shogirdlikka oling, shogirdlikka oling. Allohga ming qatla shukr shunchalik qiziqish etganiga Alfiya guruhiga. Ota-onalari yetalab kelishadi. Ba'zi bir qizchalar yig'lab ham keladi. Olmasangiz bo'lmaydi. Men Alfiya rolini qilaman deb. Alfiya rollarini ko'rsatib berishadi. Lekin men ja unaqa iqtidoriga qaramayman. Nima muhim aytaman siz uchun? A? Nima muhim siz uchun? Muhimmi? Lafz. Sadoqat. Sadoqat. Men bilan bitta qozonda qaynay olishi. O'tgan safar biz singlimizni olib keldingiz. Bir yigit bilan bir qiz kelgan edi, shogirdlar ko'p. Ular bormi yoki? Galma-gal kelishaveradi. Sinovdan o'tishdilari bor, ba'zi birlari rahmatli bo'lib ketdi. Sadoqat tugadimi deymanda? Yo, men so'zimda turaman. Ba'zi birlarining sadoqati, belavzlik. Ba'zi birlari endi bittikda televizorga chiqqandan keyin haligi, ey, unaqa qilma desam, ba'zi bir shogirdlar yulduzlik kasaliga chalinib qolgandan keyin siz jim turing deydiganlar ham chiqadi-da. Afsus. Ana shunaqalarni men guruhdan chiqarib yuborganman, kechirasiz, ha, qaytarib olmayman. Oxirgi paytlar teleekranga unchalik oshiqmayapsiz. Uncha sizni hajviy ko'rsatuvlarda yoki qanaqadir bir televizion loyihalarda ko'rmayapmiz, lekin YouTube'da anchayin faolsiz. Nahotki YouTube mashunchalik sizni o'ziga rom etdi. Axir sizni televideniya mashhur qildi, el yurtni tanitdi, sevimli qildi. Albatta, televideniya bar bir televideniya. Chunki YouTube deymiz-ku, YouTube'ni ko'proq auditoriyasi yoshlar. Ma'lum chegaralangan yosh ulug' insonlar esa sizni qidirishlari mumkin-da. Ey, yaxshi o'ynaydi shu qizimiz, deyishlari mumkin. Yo'q bo'lib qoldi. Buni qanaqa izohlash mumkin? Ey, yaqinda binafshaday porlab bo'yib chiqaman. Xavotirlamangizlar, chiqaman. Yanvar qil. Yo'q, u televideniyada chiqmay qo'yganimiz, joy yo'q ham bo'lib ketmadim. Mana bunaqangi tongi dasturlarda, bir bayram dasturlarida chiqib turibmiz.
YouTube'la, nimalarda, YouTube'larda, Instagram'larda hakikaten faolmiz. Endi xudo xolasa mana shuni televideniyada ham bir chiroyli ko'rsatuvlar qilmoqchimiz. Endi yo'q bo'lib ketmadim. Bu bilan televideniyaga to'g'risini aytsam, ko'p chaqirishadi meni. Ko'p chaqirishadi. U ko'rsatuvga, bu ko'rsatuvga, bu ko'rsatuvga. Endi men to'g'risini aytaman, hammasiga ham chiqolmayman. Tanlab. Yo'q. Tanlabam deb bo'lmaydi-da buni. Bunaqa ajratib ham yo'q, xohlab. Yo'q. Muxlislarni joniga tegib qolmagan holda. Eshuv chiqsa yaxshi bo'lardi. Yo'q, bir ko'rsak, lop etib chiqib qolsak, sog'inib, qanaqa bir odamimiz sog'inib ko'rsangiz, qanaqa yaxshi. To'g'ri. Yo, bir ovqatni sog'inib yesangiz, qanda bitib shurmay ko'rsang, joningga tegib qoladi. Sizda shunday imkoniyat bor. Marhamat, bizni kanalimizda ham yangi loyiha qilishingiz mumkin. Sizlarning kanalingiz bajonidil. Menga juda ham ko'p kanallar takliflar qilishadi, shunaqa mana bir hajviy narsalar qilib bersangiz-chi deb. Mana bugun sizlar ham shu taklifni kirityapsizlar. Men juda ham xursandman. Ko'rsatuvimizda bunday imkon bor. Telekanalimizda qisqa-qisqa lavhalar. Albatta, albatta. Shunga mana Bahodir bilan, mana Hosilboy bilan shunga kirishganmiz. Chiroyli-chiroyli lavhalarimiz hozir juda ham zaxiramiz ko'p. Barno opa. Xo'sh. Nechinchi kelishingiz? Sanamang barakasi uchadi. Barakasi uchib ketmasin. Men erinmay qishloqdan kelaveraman. Har yili bir uch marta chaqirasizlar. Yo, bu yaxshi-da demoqchiman. Rahmat, kelavering. Darvozamiz mana ikki qanaqali nima deydi? Ikkita baqali. Ochiq. Da, men boya aytdim-ku, hamma ko'rsatuvga ham boravermayman. Rahmat. Rahmat. Bu bizga bo'lgan hurmat. Sizni hurmat qilamiz, ijozingiz. O'zimni yuragimga yaqin. Keyin meni shu bitta yomon odatim bor, Alfiyaga o'xshagan injiq odatim bor. Hurmat qilaman. Hamma ijodkorlar. Albatta, to'g'ri tushunamiz. Hayot undan. Haligi til topish olmasam, uchib bormayman. Mana sizlar bilan zo'r qarindoshdaymiz. Yurak yaqin. Yurak yaqin, ruh yaqin. Omad tilaymiz. Zafar tilaymiz. Boshlagan ishlaringiz daromad tilaymiz. Qoma. Boshlagan ishlaringiz xayrli bo'lsin. Sizlarda to'ylar zo'r bo'lsin.